Parokanda qilib yubordinglar, lekin borib. Tayyormisizlar? Bolalar, hammaga salom. Biz bugun Sharabara bilan blogerni yomon shteyniga kelganmiz. Ko'rasizlar. O avtotuning asoschisi Sherzod aka, assalomu alaykum. Ya, Sherzod ekanmish. Ibrohim aka, aka. Aka, siz ham hamma narsani to'g'ri aytavermaysiz. Xo'p, o'rtoqlar, bugun bizani mo'ljalimizdagi inson avtotuning asoschisi Ibrohim aka. Hop, mana bu Petkin 10 ta bor naqd. 2000 so'mdan ketdi bizga. Voy o'tdi. onasini emsin. 8 10 ming Rozi talashmang. bo'ling deb 5000 dan bo'ldi bizga o'tdi. Vali, lekin yomon pishuv bor. Pioneer 40-30 dollar sotamiz. 300 ming so'm. 80 ming so'm, 200 ming. 99 ming bo'ldi. O'tdi bizga. Mayli. LED bor, jinni LED mashinalarga tushadi. 10 dollar sotganmiz 5 dollardan. 1 dollardan. Hali 2 dollar qiling xatabı. Sharabarachilardan o'tib ketyapsizlar, вообще. Bo'pti, onasini emsin. Tushunyapsizlarmi? 1 dollardan. Hammasi yangi chiqqan RS обрисовка. Mana, ko'rasiz mana. 100 dollardan baland sotamiz. Общий hammasiga 600 ming. 100 ming, 100 mingdan 200 ming so'm. Damaschilarning hurmati bor. Like bosib ketmasanglar bo'lmaydi. Sizlarga от души mana. Tushunyapsizlarmi? 200 ming so'mga o'tib ketdi bizga Ibrohim aka avtotuning nasli uchun. Hammasi stakanchiki. Oldiga qo'yib qo'yiladigan. 4 ming berarmiz aka bunga. 2000 bering mayli aka sizga. Sumka magazin ochilgandan beri yotibdi. Nech pul berasiz? 30 ming so'm. Mayli. Magicar tutgansiz. Mana shundan telefon orqali Magicar ishlasa bo'ladigan chipi 10 dollar sotganmiz. Buni oldiga sherigi 1 dollardan qo'shib qo'yamiz bo'ldi. Mayli, to'rttasi sizga o'tdi aka. Parokanda qilib yubordinglar, lekin borib 200 dollarlikmi narsada nech pul hozir menga bir 28 dollar berasizmi? 17 16 dollarlar bo'ladi. Bitta narsa bor, uni men sotmayman-da, подарок qilib yuboringlar. Mana bu mashinani korzinasi bo'ladi, soatni jinnisi. Kommentariyada bir qoldirib tashlanglar. Komment orqali bittasini aniqlab beraveradi mana Ulug'bekni o'zi. Bir sutkadan keyin ko'rishamiz. Shuni qaysi daromadli odamga Ibrohim akamdan esdalik uchun biz yetkazib qo'yamiz. Ibrohim akaga yana bir marta kattakon rahmat deb qolamiz. Like bosinglar и Sharabaraga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shu narsa sizlarga nasib qolishi mumkin. Bo'lmasa o'rtoqlar, harakatni boshlanglar va albatta keyingisi kim bo'lishini kommentariyada yozib qoldiringlar. Siz taxminingiz. Akalar, Abdurahmon Fozilovni отметка qilib ketinglar. Sharabaraga mos narsalar tiqil yozdi. Bu endi sizlarga bog'liq o'rtoqlar. Давайте bosamiz gazini. Yaxshim dushman edi. Menga bunaqa narsaga o'ylagan. Bunaqa narsa yo'q. Shataqotda doim bor. Mana o'zani narsalar ham tugadi, okalar. Ulgurganlar mana. Sharabarani zo'ri, olmaganni sho'ri. Kallam to'rtta bo'lib qoladi. Radioga bunaqa ko'p telefon qilishmaydi aka, tinmayapti telefon. Dispetcher, dispetcher bor. Baraka topinglar. Так это